Bu uyimiz 90 kvadrat metrlik 3 xonalik. Sanuzeldan boshlaymiz. Hali hech kim sanuzeldan boshlamagan bo'lsa kerak. Hamma narsa shuning ichiga bemalol kirib ketadi va bunisi oshxona. Oshxonada o'zini kichkina ixcham balkonchalari ham bor. Manzara endi bilasizlar, shundoq ro'paramizda hokimiyat, birinchi maktab, bu bog'cha, bu yoqda stadion, yana bog'cha, oilaviy poliklinika, zo'r lokatsiya. Endi yana koridorga chiqamiz. Koridorda kengligini ham mana sizlarga taxminan ko'rsatib o'taman. Koridor ham juda ham keng. Bu endi birinchi yotoqxona. Birinchi yotoqxonani ham balkoni bor, ko'ryapsizlar. Katta oyna bo'ladi. Juda ham chiroyli. Maza qilib tongda qarshi olish uchun quyosh bu tomondan chiqadi. Ana endi mehmonxona. Mehmonxonani qarang. Mana shunaqalardan olib maza qilib yugurib yursangiz, qarang, qanaqangi katta. Juda ham zo'r. Oynasi ham katta. Endi qarang. Mana bu yerga chiroyli dekorativ panellarni qo'yib qo'ysangiz, bu endi yotoqxona, ota-onalar yotoqxonasi. Bitta bu tomonga qaraymiz. Bu eng muhim joy. Ya'ni o'zini sanuzeli shundoqqina ichida. Bu uyimiz 90 kvadrat metrlik 3 xonalik va o'zini podyezdda alohida katta koridoriga ega. Sizga ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlar bilan shunda bog'lansangiz, mutaxassislarimiz batafsil ma'lumot berishadi. Salom City bu aynan siz istagan qulaylik.